Hammaga salom, sizlar bilan Simagbert Crafter kanali. Bugun biz состав imni kuchaytiramiz. Faqat sizlar like yig'ib, bu videoga like yig'ib aniqlaysizlar qaysi futbolchini qo'yishni. Birinchisi ana shu вратарь ni qilamiz. Bu bitta like, videomiz nechta like yig'sa, qaysi futbolchiga to'g'ri kelib qolishini aniqlayman va ana shu futbolchini qo'yaman. Va sizlarga keyin полный har bitta bu jamoada 11 11 ta futbolchi bo'ladigan bo'lsa, sanab chiqinglar ishonmasangizlar, 11 ta futbolchi bor. 11 ta video qo'yiladi shunda, do'stlar. Birinchi Boucher, bir like. Endi Alex Dominguez. Bu ham bir like. PSG'de oynar mı ekan bu? Yok, PSG emas ekan bu. Aha. Endi Van Ovelen. Bu ham bir like. Chunki botda. Lampru. Bu ham bir like. Endi Centurion, ikki like. Loris, uch like. Neuer, to'rt like. Chevalier, 10 like. Loris esa 15 like. O'zingiz xohlagancha like bosing. Men shu aytib chiqdim hozir. Qaysi futbolchiga to'g'ri keladigan bo'lsa likelar, shu futbolchini состав imga qo'yaman. Hammaga xayr, bugungi videomiz tugadi.